Hammalarga kuzaymiz. Sizlar bilan birgalikda Mr. BGX kanali. Bugungi videorolikda sizlar bilan Internet kafe simulyator o'yinini o'ynaymiz va o'ylaymanki, sizlarga bu video yoqadi. Agar yoqsa, videoga bir dona like bosib, kanalga обязательно obuna bo'lishni unutmanglar. Qani, men boshladim bo'lmasa. Va men adashmasam, bu o'yinni boshlab qo'ygandim, lekin to'g'risini aytsam, video запись ham qilib qo'ygandim mana buni. Управление si juda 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 мусор. Oldin sal bo'lsa ham boshqacharoq edi. Yana bilmadim. Buni burguncha, to'g'risini aytsam, ancha-muncha vaqt o'tib ketyapti. Va bu yoqqa ketish kerak edi manimcha. Oo, settingiz вообще. Dahshat bu. Xo'sh, menda hozir 20 ming pul bor va первый очередьda o'zimni qornimni to'ydirishim shart. Uyga ham olib qo'yaman. Uyga, uyga bo'ldi, всё. Xo'sh, endi qiladigan ishim, men bu joyni ochaman. Va ochib bo'lgandan keyin mana shunaqa, mana bu joy ham bizga qo'shib berilgan, lekin bu joy bilan bu joy уже band. Xo'sh, menga supurgi kerak. Supurgini olish. Ham kuxnyani ham ochamiz hali. Xo'p. Okey, gap yo'q. Xo'sh, еще qayerda bor? Mana bu tarafda bor edi. Mana bu taraf ochilmadi. Mana bu taraf ochiq ekan. Bu tarafga ham qo'yaman hali. Xo'sh, keyin mana Telegram kanalim bor va Telegram kanalim pastda описаниеda ссылка si bo'ladi. O'tib bemalol yangiliklardan bahramand bo'lsanglar kerak. O'zi kecha Telegram kanalimni ochdim. Xo'sh, endigi navbat zakazlarni berishga. Kompyuterni yoqish, fokus, e'tibor berish va qaysi bir edi? Mana shumidi? Store yo'q. Mana topdim. Xo'sh. Kelinglar, birinchi navbatda mana bu arzon bo'lsa ham, lekin bo'ladi ekan, to'g'risini aytsam. Давай mana shuni olgim keldi. Buni ham olaman. Chunki qolgan mana 4 bo'lsa ham yulduzchasi ko'p emas, 3000 va 2700 dan olsam ancha-muncha zo'r bo'ladi. Shunaqa gaplar. Bu o'yin juda ham menga yoqadi. Bola, bu 3 ta olsam yetadi bundan. Kompyuterlardan. Xo'sh, 1900, 2000 va 3000. Давайте mana shuni zakaz qilamiz. Chunki qolganlari bir tenga qimmat. 3400 ham как minimum 3000 bu загрузка bo'layotganga juda o'xshar ekan, juda вообще o'xshar ekan. Shuning uchun shuni zakaz qilib 8000 pul qoldi va 8000 ga qolganiga buni olmasam bo'lmaydi. Xo'sh. Bitta kompyuter bo'lsa yetadi, bitta kompyuter. Xo'sh, bu kerak emas hozirchalik. O'chir. Tak. 2100. Давай shuni olaman. Xo'sh, bu kerak emas bu. PlayStation. Hozirchalik kerak emas. Menga hozir naushnik kerak, HyperX naushnigidan. Xo'sh, 490 bo'lsa, endi давайте mana shu sal qimmatroq olamiz. Buyog'iga 800, 250, 350, 250 ga olaman. Va Mishka. Давай. Monitor, xo'sh, monitorni qanaqasidan olsam ekan? 1400 olsam ekan. 1290. Buni olaman. Diski yaxshi o'xshatdi. Stol. Menimcha unchalik e'tibor berish kerak emas deb o'ylayman. Mana shuni on diskda olib qo'yaman. Va monitor PlayStation uchun bu. Xo'sh, bundan bundan olib qo'ysam bu. Exit va bularni hammasini endi mana shu o'rinni ham biri onasini emsin. Apasini poster, Acer airbag, cable, window, post chair, game, keyboard, white, wood, computer. Kadagi poster bu ham. Ham poster mana buchi. Xo'sh, bu nima edi bu? Ha, bu anaqa ekan bu. Ну-ка. Давайте mana shu tarafga qo'yaman. Xo'sh, to'xtanglar, yo'q. Sal bu yoqroq qo'ysam va put bo'ldi, всё. Endi menga monitor первый очередь kerak. White, keyboard, poster, chair, monitor qani monitor? Emas monitor, mouse. Hali keyboarddan boshlaymiz. Ya'ni keyboardgacha. Ya'ni klaviatura keyboard. Xo'sh, shunaqasidan. Всё. Tayyor. Xo'sh, endi monitor. To'xtanglar, men bitta mishka ko'rganda bo'ldim. Otaveraman va mishkani ol. Va manimcha qo'yish kerak, обязательно. Xo'sh. Anaqasi sal buyoqroqdan. Oppa, gap yo'q. Biz nima bu shu nima? A, bumi? Bu anaqa edi bu. Yomon bir yaxshiyam internetni o'chirib qo'yibman. Yo bo'lmasam давай mana shu qo'yaman. Oppa, dahshat bo'ldi. Xo'sh, endi keyingilariga navbat. Keyingisi poster. Bu ham anaqa bo'lsa kerak. Yo'q, bu headphone, naushnik. Xo'sh, bunga kerakmi? Shuni qo'yib qo'yaman. Ishlatganlar ishlatadi, ishlatmaganlar. Chair bormi? Qani chair? Иду сюда, bu yoqga. Chairbek. Xuddi o'zimga kamtar terdirgandek bo'lman, qanaqadir bir mazza qilib, to'g'risi. Opa, всё. Bo'ldi. Va endi nima kerak hozir? To'xtanglar. Tak, bitta monitor bilan case kerak ekan. Ya'ni kompyuter. Bu anaqa topdimmi? Mana. Ну-ка, mana bu qo'yib bo'lmaydimi? Hozir bir daqiqa mana shu qo'yib tur. Buni nega oldim? Hayronman, mana bu tarafdagi qo'yib qo'ychi. Bu taraf. Bu monitor sig'maydi bu yoqqa qo'ysam. Ну, давай mana buni solamiz. Qo'y. Okey. Busiz bo'lmaydi-da bu naushniksiz. Hamma otgan. Masalan, shu tur o'yin o'ynasa, tuk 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 nimaga aytdim? Tuk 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 deb bir blin deydiga o'xshab. Mayli-chu. Hop. Красавчик, nima demoqchisan? Gaping bormi? Gapir. Bitta zo'r narsa bor edi. Hozir agar turgan bo'lsa. Yo'q, turmagan, yo'q ekan bu. O'chib ketdimi, shunaqa bo'pti. Xo'sh, bu monitor bo'lishi kerak. Unda monitor ekan, xo'sh. Oppa, cho'tki, kompyuterim yig'ildi. Mazza. Xo'sh, posterni ol, bu yoqqa tasha, ol buni, tut. Xo'sh. Cho'tki, bu posterni ham ol, bu yoqqa qo'y. Bitta poster g'alati ekan bu poster. Astag'firulloh, qarash kerak emas. Xo'sh, buni ну-ка mana shu yerga qo'yamiz. Ну, пока mana shu yerga. Xo'sh, bu nima? Bu menimcha bu Tetris bo'lsa kerak. Avtomat o'yinmi? Avtomatmi shunaqa bo'lishi kerak. Xo'sh, dahshat. Xo'sh, mana buchi. Bu ham shu bo'lsa kerak. Yo, bu man nima ikkita zakaz qilib yubordim hozir? Mayli, endi mana bu turib turib oldimda. Bo'lmasa hozir menga unchalik kerak emas bu. Va endi kelog'i Pixel Port degan o'yin o'ynar ekan hozir. Xuddi bir qilib qaraydigan bor. Xuddi shunaqa qaryapti. Xo'sh. Endi mana bundoq qilib openni bosib qo'yaman. Kelinglar, kelinglar. Bizda yangi o'yinlar bor. Kelinglar, kelinglar, kelinglar. Mana brat kelyapti o'zi. Nuka kelyapsizmi? Да, kelyapti ekan. Keling, keling bratim, keling. Mana sizga zo'r bo'lgan kompyuterlarni terdirib qo'ydim mana. Maza qilasiz. Xohlasangiz kompyuter o'ynang, xohlasangiz mana bunaqa avtomatlarni o'ynang. O'zi ham brat juda kompyuterga kelyapti shekilli. Tayyor turish kerak. Pul bermaydiganlari ham bor. Xo'sh. Pul bermaydiganni hit uramiz va bo'ldi bu yog'iga. Mazasi qochadi. Ayniqsa mana bu avtomatda o'ynaydiganlar pul berib ketadi. Ammo lekin mana mashinada mana bitta bunaqa narsa ham zakaz qo'yish kerak, brat. Lekin buni o'zingiz ham olib kelsangiz bo'ladi-da, omma, lekin biza pulimiz anchagina kamroq. Примерно bir 2500 qoldi. Shu 2500 ga ko'p ko'rayotgan bo'lsangiz. Jinnimi bu? Indamay so'roqsiz kelib olib ketib tashlayapti musor. Jinni sanam bir kompyuter terdir. O onasini yemsan. O'zgartiraman endi joy. So va men bu svet yonarmikan? Ha, o'zi yonar ekan bu. Xo'sh, buni olib kelib bu yoqqa va bu yerga sekingina takoy qo'yib ketma. Ну-ка, опа, чётки. Xo'sh, endi buni olaman va bu tarafga sekin takoy qo'yib olsam, bu yoq zo'r bo'lar edi. Çok güzel oldu. Xo'sh, bu mishkani ham olish kerak, sichqonchani. Va agar shu o'yinni o'ynayotgan bo'lsanglar, обязательно internetda o'chirib o'ynasanglar juda ham nur ustiga a'lo nur bo'lardi. Что buni nimaga aytdim, ya'ni aytdim. Agar если что internet bilan o'ynasanglar, men bu reklama sizlarni Zaynobiddan qilaveradi, to'g'risi. Men bu tarafga sig'adim, bu bir amallab sig'dirdim. Xo'sh, hammani olish kerak endi. Buni ol. Va buni olib, mana bu joyga sekin qo'yib qo'yib, o'zi soat ham allam balo soat bo'lib ketibdi. Vaqt bo'pti уже deganim adashib ketdim. Xo'sh, buni ham armchairni, chairni mana bunaqa qo'yib qo'ysang, bo'ldi. Biz endi sekin mana buni close qilaman. Close qilib, eshigini yopib, ozroq bir hungryni to'ldirib olmasam bo'lmaydi. Ye. Ertalabki xolodilligimizda mahsulotlar juda ham ko'p bo'ladi. Va ertalab turib, nima yeyman deb o'tirmasdan, treski turib, shu ovqatlarni yeb ketsa bo'ladi. Xo'sh, управленияsi endi qo'limga tushib qoldi, нормально. Va uxlaymiz va ertasi kuni ishni boshlaymiz. Game save it. Xo'sh, qorin beton. Bugun bizni muhim ishlar kutmoqda. Bugun biz internet kafemizda, ya'ni kompyuter klubimizda, kompyuterxonada, короче. Xo'sh, брат, yaxshimiz. Mana shu tarafda bir zo'r narsa ko'ruvdim. Yana YouTube blog topilmagan. Aftersga berib, buni tем более yosh bolalar ko'radi. I'm sorry, my bad. Ko'rmadinglar degan umiddaman. Ja, ko'rmasanglar ham xira-shira qilib qo'yaman. Xo'sh, ishimizni boshladik. Va hayronman qilib men bu joy. Yo, ishimiz hali boshlanmabdi. Men joy bitta supurib, o'ziga keltirib olmasam tozalab bo'lmaydi. Ha, keyin like bosish bu tekin bo'lsa kerak, bosib qo'ydi. Like'ni sizlarga aytsam, men pishirib yeyman, to'g'risini aytsam, pishirib maza qilib och qoringa solib ketadi. Qani endi kelinglar, kelinglar, kelinglar. Ochiq hamma joy, kelib qolinglar-yu, olib qolinglar, kelinglar. Bitta o'ynab qolinglar, maza qilib ketinglar. Game klubimizdan rohat olib ketinglar. Kelmasanglar armonda, kelsanglar zarmonda. I'm sorry, sal beroq qilmasam, iyagim tegib qotdi, to'g'risini aytsam. Kelinglar-u, kelinglar, bratuxa, hamki o'tiring va men bu bizni kompyuterimizdan rohat oling. Minecraftmi? Ay yo'q. Qanadir bir o'yin. 240 dollar qo'shildi, yaxshi. Bu o'yinda juda ham ko'p buglar, laglar tiqilib yotibdi. Kechmayapsizmi? Tarafda hech balo yo'q. Lekin atmosferani ishlashga harakat qilishgan, lekin bu oldin bu internetsiz edi. Ya'ni internet qo'shsanglar ham, qo'shmasanglar ham offline bemalol o'ynardi, reklama chiqmas. What the fuck? Watashi wa. Mana bu qat. Qiziq. Borish kerak emas. Game klubimizdan hech kim bir norizo bo'lib ketgan emasmi? Mana bu haroma badaningizni yopib olsangiz bo'lmaydimi? Jalabga o'xshamasdan bilib. Ye, bro, WhatsApp. Ha? Pishirib qo'yibdi-mi kompyuterxonaga kelib. Hech bila. Jalabga o'xshab kiyinadi, biling. So'kinganim yo'q, prosta shunaqa so'z bor, bilasizlar. Fohishalarga eshitadi, aytiladigan. Hop, hoppa, bittani turganini qaranglar. Oo. Birinchi marta kirgan deyman-da ya. Okey, qani kelib qolinglar. Olib qolinglar. Agar pulni to'lamasdan brat, nima ko'rasiz? Bir daqiqa. Nima jinni ko'rgan narsasini. Narsa ko'rib bo'lmaydi bizni joyda. Harom fahsh bosib ketmagan bizni joyda. Keling. Bu kompyuterxonamiz bor, xohlasangiz. Screen emas. Bratuxa, keling mana bizni Aziz keling mana bu yerga. Shoshma. Nimaga bunaqa kiyinadi? Yo'qol, bunaqa kiyinadiganlar mani xonamga kirmasin. Yoqmaydi prosta. Yoqmaydi. Sal yopinib, ochiq-sochiq kiyinmasdan. Tabii jalabga o'xshamasdan, ha. Bratim, siqilmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mana bu bitta kompyuterxonamizga kirib, mazza qilib o'ynab chiqing. Izidan chiqaverasiz. Ну-ка, yo'q, hamma joyi. Ochiq soch kiyinadigan bo'lsa, kirib o'tirmanglar. Sizlar uchun yopiq bu joy, yopinib, takoy hamma badaninglarni yopib kelinglar. Katta-katta sharinglarni ko'rsatmasdan, ya'ni silliqqina qorinlaringni ko'rsatmasdan spokойно bir haqiqiy ayolga o'xshab kelinglar. Mana bu mish kirmasa kerak, to'g'rimi? Agar kir uka. Seni urmoqchi edim, qara. To'xtanglar, pul to'lab ketyaptim. Bo'lmish. Homeless. Ha, bitta mem esimga tushib ketdi. Uysiz. Uysiz. Oy, blin, brat, buncha kachoksiz, buncha Godes fillikiga o'xshaydi. Atak meni ham bo'ldim. Virus. Haromat turishadi. Kepsan, menga bundoq bir nimalarni qilib. Kema tushundingmi? Kema basharing yorib tashlayman seni. Kema ustingga yaxshiroq kiyinib kel, keyin meni oldimga kel. Men yoqtirmayman bunaqa ayollarni, to'g'risi. Videoni oldida ochko ishlash kerak emas. Ochko ishlab ham o'tirganim yo'q. Prosta aytmoqchi bo'lgan narsam, alhamdulillah O'zbekistonda bunaqa kiyinadiganlar yo'q. Endi ruslar fohishaga o'xshab kiyinishadi. Endi ruslarga можно, endi ruslar endi bilasizlar, xristian. Barobarlar kiysa ham baribir narigi dunyoda. Nahvi kirma. I'm sorry. I'm sorry brother, I'm sorry. I'm sorry, so sorry. Просто oldimdan chiqib ketdi, и всё. Xo'sh, yana kim keladi? Kim keladi-yo? Mana bu game klubimizga kim keladi? Kelsanglar hayratda, kelmasanglar yig'latda qolasizlar. G'am tashvish sizlar bilan bo'ladi. Bu kompyuterxona sizlarni g'am tashvishlaringni o'ziga tortib oladi. Bu kompyuter game klub juda ham ommabop va juda ham maza qilinadigan o'yinlar hisoblanadi. Nima gap? Homeless? Uysiz, bo'lmish. To'xtang. Brat. Endi bo'lgan. Короче, qancha buningiz? Shu eskiga yozib to'laringiz. Nima bu? Xo'sh, kim pulni bermadi? Pul bermaganlaringni, короче, pul bermaganlaringni urib dabdalingni chiqarib tashlayman, короче, tushunasizlarmi? Tushunasizmi? Soat ham 5 bo'pti. Uncha minutimcha tez o'tib ketdi. To'xta, pul berasan, Men deb urardim, u pul bergan ekansan, men. Xo'sh, yana kim kelmoqchi? Keladiganlar bo'lsa, bemalol kelaveringlar. Bu joy hamma uchun ochiq, faqat bo'lmish, o'g'ri va mana bunaqa fohishaga o'xshab kiyinadiganlar uchun emas. Xo'sh. Так. Ну-ка, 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 ну-ка. Bitta qani, bitta. Ma fohisha. Ye. Tak. Kelinglar bu joyga bir o'ynab ketaylarman bu joyda. Maza qilib stressinglarni ketkazib. Ey brat, keling mana bu yerga. Siz ham keling brat. Orqadagi brat siz ham. Brat aka, siz xafasiz. Nega siz xafasiz? Keling mana bu yerga o'ynab ketaylik, iltimos brat. Brat. Fohisha kelyapti, o'g'ri ham kelyapti. Yig'lab kelaymi? Yig'lamayman. O brat. O brat. Brat. Suring bu yerdan, пожалуйста. Xo'sh, vaqt necha bo'ldi? Hali 6 bo'pti, 6 karil. Kirsiz bo'ladi. Yaxshi, bunchalik kiyingani yo'q. Mana bu kimdir kelib maza. Eshikni yopib. Ha, bratishka. Bajarimcha bu. Qo'rqinchli, страшно. Brat! Mana bu yerga keling, mana bu yerga kelmasangiz, sizni hozir stressizlaringiz, stress. What the heck? Joyga qarab ketishyapti. Hozir yashamayapsiz, ko'chada yashayapsiz. Eng qizig'i bu game designer, o'yin dizaynerlari bor, game dizaynerlari. Qanaqa qilib shaharda, mana shahar mana. Mana bu shahar, mana bu zdaniyalar, orqada dom, biling, bitta daraxt. Katta bo'ldi, dom bo'ldi. Dom, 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 zdaniya, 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 bitta daraxt. Еще здание, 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 здания-lar, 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 здания-lar. Ya. Mazali shu. Mana bu. Yana fosh kiyindi. Yeah. I'm sorry, YouTube, but I don't like these women because they are haram. What? This is woman is I don't like this because I'm Muslim man, and so my country Muslim. So we don't say we don't like about this about women's. So I'm sorry women's, I'm sorry YouTube, but I don't like how this woman dressed this, get dressed this, what short dress. I don't know. Yes, birodarlar, men ozroq bo'lsa ham inglizchani bilaman. Xo'sh, soatga bitta qarab qo'ying. Soat ham 10 bo'lishiga 1 soat qolibdi. Menimcha hech kim kirmasa kerak, menimcha o'zi sekin yopib ketaversam ham bo'laveradi. Xo'sh, yopamanda sekin uyga qarab ketaman. Xo'sh. Короче, uyga kiraman hozir. Uyga kirib uxlayman. Va shu bilan video ham tugar ekan. Lekin bu o'yin. Menga real yoqdi. Men будильник o'chirish esimdan chiqib ketibdi. Yo, bismillahir rohmanir rohim. Короче, akajonlarim, obunachilarim, hurmatli obunachilar. Shu bilan mana shu joyda video o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan hozirchalik xayrlashmayman. Наоборот, keyingi video rolikgacha ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar deb qolaman. Всем пока!